bolalarimiz bu yosh bolalilar bu kasallar bu sog'lom odamlar kasal bo'lyapti. Yomg'ir kuniga yog'yapti. Ko'chada mashinalarda yoshinib yotib yashayapti. Bir marta bir marta bo'lib o'ringda yotib odamni ketishimizga bir kun bo'lsa ham daroshkan ochib beringlar. Rossiya Qozog'iston chegarasida yana vatanlariga qaytish uchun yo'lga chiqqan Markaziy Osiyolik migrantlar to'planmoqda. Ayni paytda Orenburgda bo'lgan muhojirlarning BBC O'zbek xizmatiga aytishicha, 200 dan ortiq o'zbekistonliklar bir haftadirki yo'l yoqasidagi ochiq dalada yashashmoqda. O'zbekiston rasmiylarining bir necha bor ogohlantirishlariga qaramay, muhojirlar nega yopiq chegaralar oldiga borishyapti? Ishtimamiz qolmadi. Kvart plata to'lash kerak. Chiqarib qo'ygan bizni platadan, anundan, kvartiradan. Ko'chada qolganimiz oxir iloji yo'q. Bitta sherigim operatsiya bo'lgan, ko'rchay bo'lgan, ishtima ish qila olmaydi u ham. Men shunga yordam qilib nima qildim? Ham yordam hisobatda ko'ta narsalarni yuklab ko'tarib kelyapman. I u yerda biz tomonda men shaxsanman Nijniy Novgorod Liskiy rayonidaman. Sizni o'sha ishlayotgan ishingiz to'xtadimi? U boshqa odamlar ishga olmaydi. Edi hozir karantin hamma bir-biridan qo'rqadi, hatto kvartiraga olmadi. Biz hozir Aqquloqda turibmiz, ikkinchisidan, birinchisida Solnovskda turibdi. U yoqda karantinga olinib deb kirgizmayapti. Bizni qanaqadir bir adiz yo'l bilan oldi. Bu yerda bir qitalar bor, 200 ta ham ko'p bo'ldi. Endi bizni u yoqdan chiqaryapti-da, yotoq joyimizdan ham, ishdan ham chiqaryapti. Har endi pulimizdamiz deb telefon qilib edim-ku. Muhojirlarning aytishicha, ochiq maydonda yashayotgan migrantlar orasida homilador va yosh bolali ayollar ham bor. Bir hafta bo'lganlar ham bor, bir kun bo'lgan ham, uch kun bo'lgan ham, har xil. Bir hafta oldin yig'ilishni boshlagan bu yer. Rossiyada hammadan ustun, ko'chalardan kelganda tashdi. Asosiysi Moskva, Nijniy, Kazan, Samara shu yerlardan kelgan. Homilador ayollar ham bor. 8 oylik, ikkitasini ayolda homilasi 8 oylik ekan. Yosh bolali bor, yosh bolalar bor. Taksi haydovchilari davlatlararo chegaralar hali ochilmaganini bilgan holda muhojirlarni chegara posti yoniga olib borishyapti. Men taksida kelganman. Men hech qanaqa o'zimning shaxsiy mashinam, mashinam ham yo'q. Men taksiga, men taksi tashab shu yerga qaytib ketgan. Men ko'chada yotibman, ko'chada yotmayapman, aniqroq o'tiribman shunchaki. Yotishga joy yo'q, kechqurun ham, kunduzi ham. Mana hozir yomg'ir yog'ishni boshladi, uje nimasi yo'q. Hozir ovqat olgandek, u ham uje tugadi. Mana chimchilab yetkazishga harakat qilyapmiz, u to'rtanovda ikkisiga nima bo'ladi? Muhojirlarga ko'ra hudud atrofidagi do'konlarga borishning imkoni yo'q. Ularni ichki ishlar boshqarmalari xodimlari nazorat qilmoqda. Qarmayapti hech kimga. Gay bitta taksi chaqirsang, gay ushlab olib, o'zbeklarni olib chiqib, olib kirib tashlayman, shtraf qo'yaman degan. Qayerga chiqmaysan, mana shu yerdan degan. Ana shu yerda dorida o'tiribmiz shu bir burchakda. Har kuni ministr keladi. Mana hozir ham keldi. Mashtakovaga bor deyapti. Sopravojdeniye qilib olib boraman deyapti. U Mashtakovaga borsak hozir mana opa bitta narsa sizga yangilik. Hozirgi momentda mana bugun xudo xohlasa Qirg'izistonda odamlarni qo'yib yuboryapti. Ular shaxsiy mashinasi o'tib ketyapti. Avtobus keldi ularga chiqishmadi. Biz chiqmaymiz avtobusga dedi. Ularga keldi. Ularni pasolis suvasi kelib ishlayapti shuning ustida. Hozir ko'rdim ko'zim bilan pasolis suvasini. Fangra nachaninglari keldi. Shuni yonida hozir Qirg'iz pasolis suvasi odamini ko'rdim. Bu oldimizda hozir biz trassani bo'yidanmiz andaqa furali to'xtab dam oladigan joy deydi. Asfalt bu yerdamizda bizni boshqa joyga jo'natmoqchi, biz jo'namadik, ketmaymiz, mana shu yerda turamiz. Mana shu yerda nima qilamiz? Ana shu yerdan olib ketsin bizni. Biz chegaraga qarab yuramiz, boshqa yoqqa qarab yurmaymiz. Yo'q, pulimiz ham yo'qda, opa boshqa yoqqa yurishga. Hozir Mashtakova bizga 500 km. Kim qanday boramiz? Taksiga pulimiz bo'lmasa, boshqa bo'lmasa. Mahalliy nashrlarning ma'lum qilishicha Solilesk chegara posti yaqinida ham mingga yaqin Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari yig'ilgan. Ularning 200 ga yaqin o'zbekistonlik, 400 dan ziyoda qirg'izistonlik, 50 dan ortiq tojikistonlik va boshqa davlat fuqarolari ham bor. Mana xalqimiz mana shu yerda 12 kundan beri qiynalib ketdi. Amaliy yordam berishingizni so'raymiz. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, bir marta yordam qo'llab yuboring xalqimizni. Bitta ishonchimiz sizdan, yurt boshimiz, boshqa nimamiz yo'q, hech kim bizni bu yerda qo'llab-quvvatlagan yo'q.